dersimiz amali mashg'ulot va bugungi mavzuyimiz chiziqli dasturlash masalasini grafik usulda yechish. Men prezentatsiya holatida mavzuni tushuntiraman. Demak, yana prezentatsiya tayyorlab qo'yganmiz. Sizlar uchun ikki noma'lum chiziqli dasturlash masalasini men qisqartirib ko'rsatib beryapman. Chadami, yechish usullardan biri bu grafik usul. Ya'ni chiziqli dasturlash masalasini grafik usulda yechish noma'lumlar soni 2 ta yoki 3 ta bo'lganda qulay bo'ladi. Agar noma'lumlar soni undan ko'p bo'lganda, demak bu usul qulayligini yo'qotadi. Boshqa usullarni qo'llashni o'rganamiz sizlar bilan. Bizga quyidagi chiziqli dasturlash masalasi berilgan bo'lsa, demak ma'ruza qismimizda o'rgangan bo'lsak, har qanday chiziqli dasturlash masalasi 3 qismdan iborat bo'ladi. Tengsizliklar sistemasi, manfiylik shartlari va maqsad funksiya. Men chiziqli dasturlash masalasini grafik usulda yechishni algoritmini beryapman. Birinchi ish qiladigan ishimiz joyi sohani aniqlab olish. Joyi sohani, demak, tengsizliklar sistemasi, ya'ni chegaraviy shartlarni qanoatlantiruvchi sohani ikki o'lchovli, ya'ni tekislikda Dekart koordinatalar sistemasini aniqlab olyapmiz. Ikkinchi ishimizda, demak, maqsad funksiya gradientini yasab olamiz. Normal vektor ham deyiladi bu. Uchinchi ishda, demak, shu normal vektorga perpendikulyar bo'lgan sathi chizig'ini aniqlab olamiz. Bu sathi chiziqlarni cheksiz ko'p o'tkazish mumkin. To'rtinchi ishda, ana shu sathi chiziqlarni normal vektor yo'nalishi bo'ylab chizdirganimizda joy sohaga kiruvchi va chiquvchi nuqta hosil bo'ladi. Mana bizda men kursor bilan ko'rsatyapman. A nuqta kirish nuqtasi, C nuqta chiqish nuqtasi bo'ladi. Aynan kirish nuqtasi da maqsad funksiyamiz minimumni qabul qiladi va chiqish nuqtasida maqsad funksiyamiz maksimumini qabul qiladi. Optimal nuqta deb, ya'ni maksimum va minimum kirish nuqtasi bo'lgan nuqtalarni koordinatalarini aniqlab olamiz va shu nuqtadagi maqsad funksiyasi qiymatini hisoblaymiz. Shu yerda men izoh berib o'tyapman, demak, optimal nuqtamiz joy sohamiz qavariq to'plam bo'lganda, demak, qavariq to'plamning uchlarida bo'lishi mumkin deb aytib o'tyapman. Berilgancha men aynan tipik misol beryapman sizlarga, berilgan chiziqli dasturlash masalasini yechamiz sizlar bilan. Ko'ryapsizlar, mana 3 ta tengsizliklar sistemasi, nomanfiylik sharti va maqsad funksiyasi. Maqsad funksiyasi maksimal qiymatni topishdan iborat. Demak, yechish algoritm bo'yicha ketamiz. Demak, birinchi qilgan ishimiz chiziqli tengsizliklar sistemasini aniqlovchi joy sohani aniqlab olamiz. Dekart koordinatalar sistemasi, ya'ni tekislikda. Ikkinchi ishimiz normal vektorni qurib olamiz va unga perpendikulyar bo'lgan tayanch to'g'ri chizig'ini, sathi chizig'ini chizib olamiz. Uchinchi ishimiz sathi chizig'ini normal vektor yo'nalishi bo'ylab chizdirib boramiz. Mana men kursor bilan ko'rsatyapman. B nuqta chiqish nuqtasi bo'ladi. Mana prezentatsiyadan ko'rsatib o'tilgan chiqish nuqtasi B nuqta. Ya'ni maqsad funksiyamiz maksimumdan topishdan iborat bo'lgani uchun biz B nuqtaning koordinatalarini aniqlaymiz keyingi ishimizda mana. B nuqtamiz ko'rinib turibdi. 1 va 3 chiziqlar kesishdan hosil bo'lyapti. To'g'ri chiziqlar kesishdan hosil bo'lyapti. Demak, B nuqtaning koordinatalarini topish uchun 1 va 3 to'g'ri chiziqlarni tengsizliklarni tenglamaga aylantirib yechib olamizda. Va mana 2, 4 degan nuqtalarni topyapmiz. X 2 ga, Y 4 ga teng bo'lgan nuqtalar. Va 5-chi ishda maqsad funksiyasi shu aynan B nuqtaning koordinatalarida hisoblayapmiz. Qiymati 22 ga teng chiqyapti. Demak, sizlarga berilgan misolda ham shu tartibda ishlab ko'rishlar mumkin.